bor, assalomu alaykum. Ushbu fayzli xonadonga qadam ranjida qilgan aziz mehmonlar, Munis onaxonlari, opa singillari, do'sti birodarlar. Kyotora, baxtli bo'ling, yoningizdagi farishta bilan doimo kelajakda shirindan shakar farzandlarda ota-onasi bo'lib qolishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Bemalol taxtiravonlarga joylashib olinglar. Hazirlarimiz sizlar uchun besh barmoq hajviy guruhlar yigitlarini, qolganlarni ham davramizga taklif etsak, marhamat kelinglar. Bo'lmasam hazirlarimizni boshladik. Asanboy aka, baxtli bo'ling aka. Baxtlimiz guruhimiz nomidan. Endi men ham shu fursatdan foydalanib Asanboy aka, Asanboy aka baxtliman, doimo o'zingizga yarashtirgan kulgi tabassumiga bemalol o'tirib olinglar. Rahmat aka. Hech qachon yuzingizdan ayrimas. Albatta hamma hazirlarimiz sizlar uchun. Marhamat, boshlang. Iltimos, gapirayotganimizda pul qistirmay turasizlar, hayajonlanib ketib qolishimiz mumkin. Ishonmasanglar, qistirib ko'ringlar. Hasanboy aka, Anakonda ilonni siz kinolarda ko'rgansiz, ana endi ettadan shug'oyni ko'rasiz. Hasanboy aka bilan bilsanglar, oldindan tanishmanda. Bir kuni Hasanboy akam yo'lda ko'rib qoldim, Hasanboy aka qayerda biz desam, Rossiyaga safarga ketyapman ukam dedi. O, rus tilini bilasizmi akam desam, ha, rus tiliga o'rganyapman dedi. Ruscha so'z aytsam, o'zbekcha aytmirasim dedi, desam, ha, aytmiraman dedi. Privet nima degani aka desam, salom dedi. Ruchkachi desam, ruchka dedi. Daftar desam, tetrad. O, suv nima bo'ladi aka desam, voda dedi. Ha, qaynagan suv qana bo'ladi desam, Hasanboy aka desam, endi uka qaynagan suv vuluq-vuluq bo'lib qoladi. Ha, yigitlar, men ham to'yimga Elyor To'chiyev deb kelmoqchiman. Nima, aka, o'z zeplayapsizmi? Elyor aka meni asar etdi. Bilasizlar, o'zbekimizda 2 xil to'y bor. Nikoh to'yi, sunnat to'yi. Ha, nikoh to'yini bilamiz, mana 2 yosh nikohini. Shu sunnat to'y tushunmayman, qanaqa to'y? Prosta endi. Qani, o'tirib olaman. Siz yangi bozorga chiqdingiz. Ha, bitta shimo oldingiz. Ha, ishimiz uzun kelyapti. Nima qilasiz? Ha, endi bukilib olaman dedi, nima qilasiz? Eshik istayda majnun tol bor, novdalar o'sib ketdi. Nima qilasiz? Tek qo'yaman, o'sib-o'radi. Ey, bo'ldi, uzr, bolalar tushundim. Bozordan sal kaltaroq shim olaman ekan. Alisher aka, mana qantingchi? Shirinmi? Shirin. Bitta itga bersam emani o'shi. Hozir shu to'yxonaga kelyapti, bir shikalat qizni ko'rdim. Ha, haqiqatdan ham o'yib turib, manlar shikalat bo'yotardi. Ha, yigitlar, meni sevgan qizim tashlab ketdi. Ha, qancha tashlab ketdi? 30 ming so'm tashlab ketdi. Ha, keling, mana shu davramizga chiroyli sherlar yozishadi, to'g'rimi? Bashish zo'r sherim bor mana. Atirgulni sariq desam, qizlar ham bor ekan, o'yib o'tirgan qizlar uchun desam, dumbili ham bor ekan. Men shu yerda hozir chiqayotganimda kelinni oldida o'tirgan sidetil g'alati qarash qildida. Shunga atalgan she'r. Qani aytib beringchi. Bir paytlar olov bo'lgan, muz bo'lgan. Sizgacha ne oqu ko'z bo'lgan. Jang o'zingizni olvermay. Yolmog'ingiz ham yoshgida chuk-chuk-chuk-chuk qizoyib. Ha, men sevib qoldim. Kimmi? Masjidda bitta o'tirgan qiz. Qani bitta she'ringiz. Sevdim seni go'zal yor. Dema nima ishing bor? Doim kulib turasan, o'zi bitta tishing bor. Meni ham mana shu svidetelga attirgan she'rim bor. Uzoqdagi daraxtdan yaqindagi tol yaxshi, mini yubka kiygan qizlardan fermadagi mol yaxshi. 2 yosh baxti qibola kulsin deganlar, 2 yosh sharaf uchun bitta gulroz qarsak chop beyasizlar. Ilohim, qarsay chongan qo'llaringizlar dard ko'rmasin. Qarsay chongan qo'llaringizlar 5000 so'mlik pullar bilan ko'rsin. Qarsay chomaganlarda yozda yopgan shakaroblari otilib ketsin. Albatta, ozgina parodiyamiz bo'ladi. Hazirlarimiz sizlar uchun, marhamat, parodiyamiz musiqiy tarzda. Davramizni ochib qo'yamiz, iltimos sizlardan.
اما شرط ایمست برخمد تماشا کنید تماشا کنید آدم لرن توی لرده خوش قیده بیرد مدن بکن خالتم نکرم من اتمن کل دیگه که اوله کل آمده یه بلنس اشتان کنه یه شرمنده کی عزیز ولی سو بولین گوده ماس یرکی نوزکو İltimas yet şu an. Yarım beni eyle bal gari Köyle kiyip ırtı cimcime Üyüde barıp geldi uzgari Yaman korktum yaman korktum Şunarlı demek senin dokuyot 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 Turşe şeremez muş keken sende ha Muşık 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 ha İlla peşen göz ayımın da. Olin, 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 şu basket diyor. Hayır zor, berekelle meyalman. Hacet Hanan'ın boplap senlikini. Burgası yok, ben koyayım. Tanli erkek boyu 1 metre 90 santimetre renk kara leke o sarıdan kegen. اگر چوب کتمگم باسه چخره من هره اون یرده میکه جده ایمش من گرفن بالا سن سرخان داره دن سن اوخشکی که گن سن داره اتا آنه اویده ایده سن اوخیم سن داره بیتر دو ایده سن اوترشونه قلی بیتر برو اون قزنی باشن ایلندره من Kim görmeyince oynayacağım ben. Tamam. Ne kadar yorum. Kimiz bu arası sen? Didi Hanımat sağ bolilar, salamat bolilar. Az gene hazırlarımız. Yüzyıllarga tabassum yürgen bo'lsa biz bag'oyatda xursandmiz. Biz uzoq yashaymiz, xudo xohlasa. Daraxt to'y shamolda yilib yashaymiz. So'nggi nafasgacha bir-birimizni ardoqlab yashaymiz, sevib yashaymiz. Agar doimo baxtli sevilib yashanglar. Mana shu yerda bemalol o'tirib olaveringlar. Ozgina to'rtliklarimiz bor edi. Shuhrat akam juda ham yaxshi ko'rib doimo miriqib tinglaydi. Ona jonimni davraga taklif etsam kuyov to'ramizni bu jonisi keling. Ota-onalarimiz og'rib qolsa biz farzandlar na qilarimiz bilmasdan hech kimsasi yo'q joylarga borib olib o'zimizga o'zimiz ko'zimizda yosh bilan shunday derkanmiz. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz qolarkan.
ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin, kapkul menga qolar ekan, bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqar ekan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin, opam singlim og'rib qolar ekan, ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olar ekan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin, menga qiyin bo'lar ekan, kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada yotar ekan. Ona tobiz qochmasin, alam hasrat tirnar ekan, uyda fayz yo'q, farishta havo aynib qolar ekan. Maqtasam yuzlarin oy derdim, ko'zlarin yulduzga tenglardim, o'xshashin osmondan izlardim, yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Gullar ham ochilar ayol deb, hislari sochilar ayol deb, dod erkaklar osilar ayol deb, yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Ayollar qoshidagi hobiz sevgilar so'raymiz cho'kibmiz. Bizlar-chi erkaklar yerlikmiz. Yo oydan tushganmi onalar? Yo